dunyodagi har qanday xalqning donishmandligi va qalb nazokatini o'zida mujassamlashtirgan shoiri bo'ladi. Yangi rus adabiyotining realistik yo'nalishiga asos solgan ulug' rus adibi Aleksandr Sergeyevich Pushkin 1799-yil Moskvada tug'ildi. Pushkin hali tiriklik paytidayoq eng buyuk rus milliy shoiri sifatida shon-shuhratga ega bo'lgan. Pushkinda nafis so'zga mehr muhabbatning paydo bo'lishida rus xalq qo'shiqlari hamda ertaklarni yaxshi bilgan inagasining ta'siri kattadir. O'sha davrning eng nufuzli o'quv yurtlaridan biri Peterburg yaqinidagi Sarskoye Selo litseyida o'qishi Pushkinning shoir va erksevar inson sifatida shakllanishida muhim omil bo'lgan. Pushkinning dastlabki she'rlari 1913-yilda matbuot yuzini ko'rdi. U litseyda o'qib yurgan kezlarida ikkita doston va 120 ga yaqin she'rlar yozadi. Keyinchalik Pushkin rus jamiyatida uyg'onib borayotgan erksivarlik kayfiyati ta'sirida Erkinlik, Chadayevka, Qishloq singari she'rlarni yaratadi. 20-chi yillar oxiri, 30-chi yillar boshlarida Pushkin ijodida realizm tantana qilib, u Graf Nolindan tashqari Poltava, Miss Chavandoz dostonlari, Kapitan qizi va Belkin qissalarini yaratadi. 20-chi yillarning yarmida Pushkin Yevgeniy Onegin ustida ijodiy ishini davom ettirdi. Shiriy romanning 1833-yilda to'la holda nashr etilishi rus adabiyoti tarixida ulkan voqea bo'ldi. Pushkin 1831-yil yozida sharoit taqozosi bilan davlat idoralarida ishlashga majbur bo'ladi. U tashqi ishlar kollegiyasida xizmat qilar ekan, davlat arxivida ishlash imkoniyatidan foydalanib, Buyuk Pyotr tarixini yozmoqchi bo'ladi. Arxivda ishlash Pushkinga Rossiyaning tarixi va hozirgi davrdagi murakkab masalalarni to'g'ri tushuntirish imkonini beradi. Pushkinning rus adabiyoti oldidagi xizmatlari buyuklashgan va ijodiy faoliyati yangi-yangi qirralar kasb etib borgani sayin uning atrofidagi qora kuchlar tobora birlasha va faollasha boradi. Shuning natijasi ularoq uning Dantes bilan dueli uyushtirilib, ulug' rus shoiri halok etiladi. Pushkinning rus madaniyati taqdiridagi roli benihoya buyuk. U yangi rus adabiyotiga asos solish bilan birga rus adabiy tilining ham shakllanishiga ulkan hissa qo'shgan.